Javob berish xohishingiz. Men lekin savolim beraman. Bo'lmasa men to'xtataman, sekin to'xtatish kerak. Yo'q, Valijon aka, nimaga to'xtatasiz? Sabab nima to'xtatishingizga? Yo'q, bo'p, hop, men xuyo gap ishonishda emas. Savolingiz qani, manasi. O'sha oldingi holatingizni yo'qotgansiz, hozir umuman noldasiz. Biron bir sport tup. Valijon aka, qarab gapir. Valijon aka deyapman men, voy. O'zingizni bosib oling aka, ozgina. Nima yo o'zim boshim kerak ekan. Sal, men senga aytdim, o'chirib turing iltimos. O'chirib turing. O'chirmay ko'rsa hamma bilsin. Nimani bilsin? Bilsinmi? Men ham sport bilan shug'ullanganman. Tur, turoningdan bo'lmasa, shug'ullaning. Turoningdan, turoningdan shug'ullanganmasa. Turoningdan dedim. Tur dedim. Turmayman o'rnimda. Tur. O'zingizni bosib oling ozgina. Tur dedim. Yo, men senlarga normalni aytdim, soat normalni savol. Shu senlar buzyapsan-da o'zi. Nimani buzyapman men? Uka, sen aralashmay turgan. Nimani buzyapman? Kamerani o'chirib turing, nimani buzyapman? Nimani buzyapman? Gaplashdim, misol uchun, deb bunaqa savollar bermanglar dedim menga. Haqiqatmi? Haqiqat oshkora gapiriladi. Valijon aka, haqiqat oshkora gapiriladi. Ayting bo'ladi. Ko'rdingizmi? Haqiqat bu. Chidamayapsiz, o'zingiz chidamayapsiz. Yo'q, men haqiqatni bilsin. Nima? Yo, nima nimaga chidamayapsiz? Xarakterini ko'rsin mana. Hamma ko'rsa xarakterim. Bo'pti, короче. Mayli, salomat bo'linglar.